Barchaga salom, do'stlar, men sizlar bilan bugun Muhammadjon 2015, bugun chorshanba, aytganchilik ketdik maktabga, do'stlar. Onachilar, bugun maktabning 3-qismi, davay ketdik maktabga. Ketdik, ustoz nima qilyapti ekan? Ustoz. Kim qanaqa? Ustoz, bu men. Ha, bugun qanaqa dars, ustoz? Bugun matematika. Ye, kitoblarim uyda qolib ketdi, olib kelaman, ustoz. Nega uyda qolib ketdi? Ha, uzr, ustoz. Ketdik, obunachilar. Videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Давай, let's go. Obuna bo'lib qo'ying. Bizning maqsadimiz 30 ta. Ha, bizning kanalda 24 ta obunachi bo'ldi. Xudo xohlasa 30 ta obunachi bo'lamiz, obunachilar. Ustoz, men olib keldim. Давай, давай. Yoz. 5 5 ga 5, 5 ga 5 10. 10 ga 4, 10 ga 4 14. 2 kere 2, 4. 5 ga 5, 10. 10 dan 5 ta ayirsa, 10 dan 5 ta ayirsa 5. 5 ga 4 qo'shsa, 5 ga 4 qo'shsa 9. Bo'ldi, olib kel. Baho qo'yib beraman. Ye. Ye. Bo'pti, shu yerda ham tekshirib berarman. Ana. O'rat, necha o'rasan meni? Zo'r. To'g'ri. Ye, ekran bosilib ketyapti. To'g'rimi? Senga ikkita 5. Давай. Rahmat. Yana qaysi dars bor? Yana ona tili. Ona tili. Mana, ustoz. Kechagi narsani bajardingmi? Ha, bajardim. Yaxshi. 5. Rahmat. Tanaffusga chiqib kelaveraymi? Ha, chiqib kelaver. Ketdik, obunachilar. Sigim qisib ketdi. Uzr. Boshqa gap aytib qo'yibman. Ketdik. Let's go. Endi bolani aytish kerak. Opa, opa. Opa, opa. Ketdik. Qonmoch qolishdi. Kiyib olamiz, obunachilar. Opa. Opa. Ket, ustoz. Ha, Ha, tanaffusdan keldim, qancha? Ye, mana ekan. Endi qaysi dars yo javob bo'ldimi? Dars bo'lsa, Qaytaymi? Javob bo'ldimi? Bo'pti, ustoz. Bo'pti. Bo'pti. Ketdik, obunachilar, yonim charchab ketdim, lekin. Maktab ham tugadi, menimcha ustoz bilan aylanib kelganimiz yaxshi shekilli. Ustoz, Ha, yuring aylanib kelamiz biroz. Yo'q, oynaga o'rnatibsizmi? Yo'q, yarashibdi. 300 dollarga. Давай. Yo'q, Bir 300 stak. dollar. Ayni 300 dollar. Ketdik, qayoqqa aylanib kelamiz. Lekin oyoqda klipper bor ekan, ketdik. Давай. Senga yopishsa men uraman. Давай. Senga yopishsa uraman. Давай. Sen qochib ketasan. Давай. Urushasan, давай, portla. Bittang yo'q. Yo'q, ustoz, zo'r g'oya ekan. Senga padak. Ye, bu nima keragi bor? Ey, ketdik shaharga. Shaharga. Lekin video olish mumkin emas u yerda. Aytgancha yomon uzoq ekan, u oyoqlarim og'rib ketdi. Voy, voy, griya. Muhammadjon 2015. Ha. Qaydan kelasizlar? Shahardan. Ha. Ketdik, ustoz. Yo, nima deyapsiz endi? E, bo'ldi, urushmang. Nima? E, bo'ldi, qizishmang, ustoz. Bo'ldi. Ketdik. Biroz dam olib yana dars boshlanadi. Chicken. Chicken. Chicken jockey. Steve. Konechka bo'lsa steak yo'q. Mana steam bor. Ketdik. Ketdik obunachilar. Videoga like bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Let's go. Давай. Oh. Qanaqa dars? Matematikami, ona tilimi? O'zi ketishganda qanaqa dars bo'ladi? Ya, aytganchilik. Shunday ertaga maktab. Bo'pti ustoz. Men ketdik, biroz aylanib kelamiz. Ey, qo'y, qalaysan? Ustoz nima qilyapti ekan? Poylab ko'ramiz. Agar bir nimalar qilib sakrayapti. Ustoz ko'rmayapti. Voy, poylama. Ustoz, mana ketyapman. Instagram yotma. Instagram ko'rib yotmagin. Ha, Tez uxla. men uyimga borib darsimni qilib qo'yay. Kecham tushib qolibdi. Kech o'yinda dars qilish qanday yomon. Mayli, dars qilaveramiz. Ye. Darsimizni qilamiz. Matematikadan 36-betga kelgan edik. Mana 36, mana. Uxlaymiz do'stlar. Do'stlar, mana tong ham otdi. Mana matematikalardan bajarib qo'yganman. Bundan ham ustoz bergan pora. Bugun ham maktab har doimgidek. Ustoz ayer turibdi-ekan. Ustoz. Bugun qanaqa dars? Bugun matematika. Va o'zi har kun birinchi soat matematika. Bajarib bo'lganmisan haligi savolni? Ha, aytganchilik mana. Yaxshi. Давай. Bugun bu. Bo'pti mana. Bo'pti, men bajardim. Ona tilida. Ona tilidan mana bajaryapman. Mana ruchkada mana. Va. Ustoz, mana bajardim. Ustoz. Menga tasha. Borat, menga tasha. Lekin qog'oz bo'lgan bilan lekin ona tili. Bajaribsanmi? Rahmat ustoz. Soatda o'ynash qo'yamiz. Soatda o'ynayapsan. Ikkinchi soatda ham o't bo'ldik, birinchi soatda ham o't bo'ldik. Uchinchi soat nima ustoz? Soat Ha, tanaffus. Tanaffus bo'pti, men tanaffusga chiqib kelay, tanaffusdan biror nima yeb kelaman. Men hozir bir nima ko'rdim. Enderman. Baxtga Enderman. Nima deysan? Enderman bilan o'ynashma. Menga tegmayapti. Duxi uch qoldi. Tuxumga uch qoldim baxtga. Voy, Creeper. Voyda. Oo, menda qochma. Qanday yomon, men tirik qoldim. Avay, o'laman, ustoz. Rahmat ustoz. Ketdik maktabga bo'ldi tanaffus ham. Rasvo bo'ldi. Ey, mol, qochdir. Ketdik. Endermanni. Hech narsa qila olmaydi. Bu yerlarda Enderman duxi chiqib qolgan. Xakerlar buzib qo'yganmi? Lekin bu juda ham yaxshi. Mana ustoz. Uch to'g'ring ye. Men 3-soat texnologiyadan achigan go'sht yasadim. Qog'ozdan. Mana achigan go'sht yasadim texnologiyadan. Haqiqat. Nechi baho? 5. Rahmat. Bu qog'ozdan-ku. Mayli. Soat nechi bo'ldi? Soat 12:30 bo'pti. Ustoz, javob berasizmi? Ketaver. Ha, bo'pti, ketdim. Men uxlayman ozgincha. Ketdik, obunachilar. Charchab ketdim. Ham charchab ketdim. Ye. Bu ikkita kravat nimaga desalar, meni akam bor edi, u hozir shaharda. Mayli, o'zimman uxlaymiz. Ustoz. Ustoz. Ha, kelaver. Yuring, yana biroz aylanib kelamiz. Mayli, do'stlar. Nima ham deyardik? Biroz aylanishga desang, uchib boraman. Do'stlar, video shu joyda tugaydi. Video yoqqan bo'lsa like bosib, obuna bosish esingizdan chiqmasin. Hammaga xayr, obunachilar. 30 ta bo'lganimizni nishonlaymiz. Hammaga xayr.